Так, assalomu alaykum. 25 may. Keling, qo'rqmang, ikkalamiz esdalikka. Так, hozir тихий смена ni ko'rsataman. Vashina tortayotganda vashinani chaynamaslik uchun nima qilishligini ko'rsataman. Ramka qoqayotgan, ну, sizlar uchun manfaatli bo'lishi mumkin bo'lgan ba'zi ma'lumatlarni beramiz. Bekiz olib turing, mana bu тихий смена ni ko'rsataman. Taymer ketyaptimi? Hı. Так. Demak, mana bu ari слабый. Матка sini ham topib olishimiz kerak. Bitta mana. Так, yo'q. Mana bu fam. Mana ustida ko'k rangi qolgan ozgina. Bu 2024-yil rangi. Матка kichkina bo'lib qolgan, yurishi ham не то. Tuxumi juda kam qo'yyapti. Men buni матка si bormi yo'qmi deb qidirganimdan so'ng, mana bu yerda bitta yangi матка chiqazgan ekan bular. Yangi матка bir dona chiqazibdi, тихая смена deyiladi buni, qarang. Ya'ni ona ari qariganda uni almashtirish uchun. Mana demak, yangi ona ari chiqazilgan, hali bu urchimagan, qisir hali yuribdi. Bu mana bu yerdan chiqqan, hozir men ko'rsataman. Mana bu маточник dan tug'ilgan mana. Mana bundan tug'ilibdi. Demak, bu juda sifati baland матка hisoblanadi. Shu usul bilan bu 1 2 3 4 5 5 6 ramka ari матка qari bo'lganligi uchun тихая смена, ya'ni qarib qolgan, o'limi yaqinlashgan ona arining o'rniga yangi ona ari chiqazish deyiladi. Bu eng sifatli матка lardan biri hisoblanadi тихая смена. Bu рой emas. Hozir bu oilada ikkita ari yuradi. Yosh urug'i kirmagani yuradi, qari матка yuradi. Yosh tug'ilib, yurib, urchish muddati kelgandan keyin borib o dalada свидание qilib, urchib, erkaklar bilan uchrashib kelgandan keyin qaytib keladi. Shu yerda ham yuraveradi ikkita ona ari. Yosh ona ari tuxumga kiradi. Uni tuxum quyishi qaridan ko'ra yaxshiligiga ishonch hosil qilgan arilar keyin qari arini yo o'ldiraveradi, yo qari arini o'zi chiqib ish qilib, u fanda noma'lum, qari ona ari yo'qoladi. Uni yo'qotishsa kerak manimcha. Вот. Shu usul bilan demak bular bemalol ikkita ona ari bitta yashikda yashab yurishi bu тихая смена holatida yuz beradi. Ana endi hozir 25 may, 1 iyun, bu рой sezoni bo'lganligi uchun рой ga qarshi kurashish kerak. Рой ga qarshi kurashishning usullari ko'p. Ulardan bittasi vashina quyish ham рой ni oldini olish vazifasini bajaradi. Ikkinchidan, vashina quyish ramkalar fondini ko'paytirish kerak. Vashinani to'qqandan keyin ramkalar oq bo'ladi. Oq ramkalarda gavdasi katta va sog'lom farzandlar tug'iladi. Shuning uchun vashina torttirish kerak. Lekin vashinani tortayotganda ko'p holatda vashinani yuravering. Vashinani tagini mundoq mundoq qilib kesib tashlaydi. Dumalab ketmagan orqaga. Hozir men ko'rsataman sizlarga. Mana bekam demak pistoletni mana bunaqa ramkalarni qoqyaptilar. Kompressorni qo'yib olganlar. Mana bu bilan mana shunaqa mana tup qilib 3, ya'ni 3 uzunligidagi anaqani qoqadi, mixini. Shunaqa qilib mana ramkalarni qoqyaptilar. Нормальный qilib. Mana ikkita bu yoqqa olib ketibdi, ikkita qoqilmagan. Yo'q. Ikkita tepasi, ikkita tepasi, ikkita yoni, ikkita mana bunaqasiga qoqiladi. Mana yonida qoqilmagan joyini ham qoqib ko'rsataman. Mana ikkita qoqdim yani. Bu yonboshdan qoqmasangiz ertaga buni qoqayotganda arini bori mana bu yonidagi ushlaydida tushib ketishini. Shunaqa qilib mustahkam bo'ladi. Endi vashinaga qaytamiz. Qanaqa qilib vashina chaynamaslik uchun nima qilish kerak? Ko'p holatda ko'pchilik vashinani qo'yganimizda mana bu simini mundoq kemirib tashlaydi. Mana buni ham mundoq kemiradida, ba'zan mana buni to'liq kemirib tashlaydi. Keyin mana bu pastda yerga tushib qoladi. Mana bu ham mundoq kemirib tashlaydi, yarmi mundoq egilib qoladi. Mana bu ham kemirib ketishi mumkin. Mana buni ham ozgina ozgina kemirishi mumkin. Bu nimadan hosil bo'ladi? Bu birinchi navbatda hali vashini qo'yishga arini состояние si va daladagi ajratilayotgan shira, ya'ni shira kelishi va vashinaga muhtojligi kamligida hosil bo'ladi. Lekin biza ularni har doim qo'yganimizda arini holatini to'liq aniqlay olmaymiz, dalani состояние sini, holatini, shira kelishini bila olmaymiz. Chunki yomg'irlar yog'ib qolishi mumkin, sovuq tushishi mumkin. Shu holatda vashinamizni buzib tashlamasligi uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda vashinani ramkani burchagidan burchagiga yopishtirasiz. Mana taxtasidan taxtasigacha yopishtirasiz. Vashinani ustiga qo'yib pichoq bilan kesasiz. Mana o'shanda bular, mashinada ayb yo'q, arilar simni, u metall, ustida yog'i bo'lishi mumkin, sim, ya'ni temir narsa ularga begona narsa bo'lganligi uchun temir мусор deb o'ylaydi va o'sha temirni kemirib kemirib ajratib olib, ko'chaga olib chiqib tashlayman deydi. Ozgina kemiradi, chiqmaydi, ozgina kemiradi, chiqmaydi, ozgina kemiradi, chiqmaydi, ozgina kemirib, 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 temirni olib chiqib tashlayman deb kemirib, mashinani yarmini pastga ag'darib yuboradi. Shuning uchun bular kemirishni boshlaydigan joy topib olish kerak, lekin bular chekka yopishganligi uchun mana bu yerdan kemirib ketmaydi o'rtadan. Agar o'rtasi yopishmay qolgan bo'lsa sim, bu yoqqa olib keling, mana shu sim mashinani ichiga cho'kkan bo'lishi kerak. Mana, erib yopishib qolgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, erib qolgan, erib erib mana erib qolgan. Mana shunda bular buni kemirolmaydi. Mashinani agar mana bundoq to'qisa, sal uzoqroq ko'rsating, mana bu o'rtadan to'qishni boshlaydi, mana bunaqalardan to'qishni boshlaydi, yarmigacha to'xtab, yarmiga kuchi yetmasa ham mashinangiz butun turadi. Shuning uchun endi, xo'sh, mashinam ramkani mana bu bundoq qiyshiq bo'ladi ba'zan yoki mashina kaltalik qiladi. Mana hozir bitta kalta mashinani ko'rsataman. Mana, misol uchun, manda bitta pachka kelib qolibdi, o'zi kesilgan, 39 kesilgan, mana yog'ochga yetib kelmagan. Nima qilamiz uni? O'sha simni, yalang'och bo'lib qolgan simni ikki tarafidan mana bunaqa mashina bilan siqib chiqasiz. Mana bunaqasiga, mana bu yorilgan, mana shunaqa qilib simni yashirib chiqish kerak. Simni yashirganingizdan keyin bu tarafi yopishgan, основной pastdan bir, ikki, uchini 100% mana bunaqa qilishingiz kerak. Ham tepadagilarni tezroq tuqqanda tepani to'qib yuboradi, ba'zan bularni ham qilishga to'g'ri keladi, слабый bo'lsa. Mana shu usul bilan simni yashirsangizgina kesib tashlamasdan to'qiydi. Mana shu narsalarni inobatga olishinglar kerak. Mana hozir man bir pachka kecha yopishtirdim, bugun bir pachkani boshladim. Mana bu Irvadon Izzatli akam bilan gaplashdim. "Sizniki sal mashinangiz kaltaroq ekanku", degandim. Bizlar 39 qilib kesganmiz, xohlasangiz 39,5 qilib, uni настройка sini shundoq qulog'ini burab qo'yamiz, 1 santimetr qo'shamiz. "Siz agar", dedim, "aringiz yaxshi to'qiyotgan bo'lsa, bu mashina to'qiydi", dedim. "Yo'q", dedim, 100% emas, 100 ta qo'ysam, baribir beshta oltitasi yaxshi to'qimaydi va buni mana bunaqa chaynab tashlaydi", dedim. "Bo'ldi, Yahyo, buni 1 santimetr qo'shaman", dedi. Mana boshqa mashinalar ham bor manda, uchta to'rtta, chekkasida mana shunaqa кусок ini kesib tashlab, keskanda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, mana silliq qilib kesmayapman, mana o'rtasi semizroq, mana bu uchi ingichkaroq, ya'ni ramkani mana bu egilganiga moslab kesganmizki, чтобы 100% bu chekkasi yopishishi kerak. Shu usul bilan nima qilsangiz bo'ladi. Mana bunaqa g'irg'irak, bu yaxshi narsa. Mana shundoq bilan bundoq siqib dir tortasiz, mana bu simini bunaqa dir qilib tortasiz, buni волна qiladi, mana dir волна qiladida, natijada simingiz tarang bo'ladi. Mana dutori anaqasi, bu hozir tarang emas, mana ko'rasizlar, tarang bo'lsa osilib qolmaydi mashina. Shu narsalarni aytib qo'yishim kerak edi. Так, bu videoni, demak, YouTubega ham joylashtiraman va платный darsimizdagi shogirdlar, do'stlarimizga ham joylashtiraman. Mayli, YouTubeda ham ko'pchilik ko'rishadi, ularga ham foydali bo'lsin, lekin zo'r zo'r foydali ma'lumotlarni baribir платный darsda joylashtiryapmanki, yaxshilab pul to'lagan do'stlarimiz hayotga tatbiq qilishlari uchun. Yana bir narsa hozir esimga chiqib qoldi. Ha, 1-iyun holatida 4-5 kun qoldi. Sizni aringizda necha dona расплод ligi bu yili sizni qancha asal olishingizga bog'liq bo'ladi. Videomiz davomi. Man buni yana bir bor обзор qilib qo'yay. Bu, demak, mana o'chiradi, yoqiladi, ichida anaqasi bor, transformatori bor, ko'rgan bo'lsanglar. Bu UPS degan apparat bor, свет o'chganda kompyuter ushlab turadigan og'irgina. Bu, demak, bemalol 12, bilmayman, 5 voltmi, necha volt, lekin amperaji katta, bemalol akkumulyatordan ham zo'r qizdiradi buni, akkumulyatordan kuchli bu. Bu свет ishlaydi, shunisi yaxshi, shu yerda ishlasa bo'ladi. Bu mana shu UPS bo'ladiyu, UPSni buzib olib borsanglar, ingichka провод lari вход bo'ladi, semiz провод lari выход bo'ladi, ya'ni chiqish bo'ladi. O'sha chiqishda ham uch xil volt beradi. Siz kattaroq voltini mana bundoq ulab, o'zingiz uchun olib chiqib olsangiz, sizga juda yaxshi ish beradi. Mana shu narsa faqat UPSni ichida bor, bunaqa katta transformator. Yoki микроволновый pechda ham bor shunaqa katta transformator. Shular bilan o'zinglarga yasab qo'ysanglar bo'ladi. Так, arilarni toqqa olib chiqib ketdik. Butlarni o'tini o'rmadik. Шлакоблок bo'lganligi uchun o'tlar baland bo'lib, bunaqa arilarni og'zini yopib qo'ymadi, mana bularga o'xshab. Shuning uchun bosib tashladik. Endi bir kuni косилка da chiroyli qilib tekislab o'rab qo'yamiz. Mana kechagi shamollarda mana bu daraxt sinib ketdi, shoxlari sinib tushdi. Mana bu yerga tozaladik. Aytmoqchi bo'lganim, bu yoqqa nega olib keldim, gapdan burab burab. Mana bu матка larimizdan, karnikalardan где-то bir 30 ta, 40 ta или 50 tami, balkim 100 ta chiqar. Sotuvda bor, 140 000 dan sotganman. O'shalardan urug'ga kirganlari bor, ichida karpatlari ham bor. Olib, tiraqqi bo'lgan, tichqoq bo'lgan, слабый bo'lgan матка larni almashtirib qo'ysanglar, xudo xohlasa, медосбор dan keyin ham qishki arilingizni yaxshi tayyorgarlik qildirib, yaxshi yetishtirib, keyingi yilgi eng передовой arilardan bo'ladi. Bitta roycha chiqdi, o'sha roychani man olib mana bu yerga qamadim. Ichida матка ko'p ekan, ular разборка si ja ko'p cho'zilib ketishdi. Shu bilan mana bu yerga, man tepadan oldim, yana tepada o'tiribdi bu. Yerga tushirdim, yana mana bu g'ijillayapti. Ichida demak матка bor. Shu royni ichida матка si ko'pligi manga jonimga tegyapti. Ko'p bo'lsa, ular ko'p разборка qilar ekanda, ikkita, uchta joyga o'tirib oladi. Матка ko'p bo'lsa, bittasini qoldirsangiz, o'sha yoqqa to'planadi. E'tiborlar uchun rahmat.